Yo'q. Mana bu Alyosha Popovich bular. Menga qara. Bu shapkani qayerdan olgansan, Kamol? O'zim marketda. Uzum marketdan olgan ekan. Moskvada o'zim market. Погода вообще кайф. Atmosfera zo'r, -11 gradus. Moskva. Hoji aka, bir nima deya olasiz? Savol berma, savol. Qorin och, a? Molday. Och пиздец. Qorin molday och, блядь. Choyxonaga boramizmi? Choyxona ishlar ekan, 1-yanvar bugun 2026-yil kirib keldi kecha. O'shanga bugun boraylik qani bir choyxonaga. Nima bo'lar ekan? Hoji akani qorni пиздец yopishib qo'ydi. Hozir Fidel Sakarni garajini ko'ramiz. Kirib kelish kiosni garaji. Давай, как раз. Qaysi mashina? Kamol to'laydi-ku bizga naqd qizig'i. To'g'rimi? Shunda gapirdim.